Assalomu alaykum. Qashqadaryolik Chiroqchi tuman xalqi. Mana bugun bizlar uchun eng katta yutuq bayram. Bugun hokim uyimizga kelib, hamma uy-joylarni ko'rib, mana shu ro'za Ramazon oylari sizlarga ham bir savob bo'lsin deb mana shu uy-joylarimizni qoldirdi. Mana shu Chiroqchi hokimiga keyin rahbarlar, Chiroqchi rahbarlariga hammasiga kattakon rahmat aytaman. Bundan ham martabasi ulug' bo'lsin hokimimizni. Yordam bergan hamma Chiroqchi xalqi katta onalariga minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat sizlarga. Meni murojaat qiluvdim hokim buvamizga. Hokim buvamiz mana shu murojaatimni ko'rib chiqib, yerlarimni, uylarimni, fermerligimni qaytarib berdi. Hokim bo'l, sizga juda ham kattadan katta rahmat. Mana shu ro'za Ramazon oyi nasib qilsa martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Farzandlaringizni, nevaralaringizni huzur halovatini ko'rib yashang. Hammalaringizga kattakon rahmat.